Сіздерме жиналыс қатысушылары, келе жатқан тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы баршаңызға құтты болсын. Рахмет. Құрметті президент, бүгін сіз келгеніңізде біз бір дух алдық десем, күш алдық десем, адаспаймын да. Дух алдық деген орын менге жақады шы, дух алдық деген. Құрметті президент, рұқсат етсеңіз, өзбек тілінде сөйлесем. Майлы, майлы, рахмет сізге. Мен Аманбаева Мерей, 2020 жылды жамаатчылык юнашыда Зульфия номындагы давлат мукафаты сахыбасы болдым. Навай давлат педагогика институтунун 2-чи курс магистрантыман. Яш тадбиркарман, чарвачылык кластер рахбары. Сиз менен көрүшкөн экенбизди. Албатта. Өзүм колум менен тапшырам анкы мукафатты. Албатта. Чарвачылык кластер рахбары ва Нурата туманынын эң чекке кышлагында чукур кудук өзүмдүн кышлагымда айлавий бакча ташкил эткенмин. Ва шуниңдек вилоятда бизнес тренерман. Менге якын өзүмдүн шагирдларым бар. Хурматтуу президент, сиз яшлар күнүдө нуткыңызда бизнеске биринчи кадам, лой стартап лойихалары үчүн грантлар ажыратылады деген пайтыңызда жүдө хурсан болуп кетүүдүм. Немегеки биз вилоятыбызды ноябрь айында өткөн жыл ноябрь айында вилоят хакими ошо 800 миллион энди кимгедир кам көрүнүшү мүмкүн, лекин ошо 800 миллион биз бизнеске биринчи кадам лоихасын иштеп чыгып, ар бир кышлак жайдан, тумандан битте-битте тадбиркор чыгарганбыз. Камыда азыр уланын 5-тадан ишчиси бар. Эң көпү 60-та яраткан. Кече тадбиркорлор менен учурашуу болуп өттү. Мен ошо жайда катнаштым. Тадбиркор Yangi O'zbekistonni zamini, hozirgi islohotlarning islohotchisi. Biz buni Navoiy viloyatida shior qilib oldik. Siz aytdingiz, tadbirkor ham nazariy, ham amaliy bilim berish kerak, ham amaliy ko'mak berish kerak degan. Bizni Navoiyni tadbirkorlari ham nazariy ham bilim beryapti, ham amaliy ham ko'mak ko'rsatyapti. Hurmatli prezident, yana bitta narsani aytishim kerakki, meni jamoam juda ko'p. Qishloqda desangiz ham, tumanda desangiz ham Barcha muammolar bo'ladi. Endi bitta-ikkita rahbarlar ham chiqib qoladi yo'l to'sadigan. Kabulbek Nazarovichga yarim oqshom bir bo'ladimi, ikki bo'ladimi telefon qilamiz. Yoki o'sha Telegramda yozamiz. Mana shu rahbar to'siq bo'lyapti, muammo qilyapti deymiz. Shatta ertasiga o'zi javobini beradi yoki o'sha nima qiladi. Buni asl sababi nima? Bizlar bu rahbarlarga telefon qilishimiz oldin bitta muammoz, tuman prokurorga, tuman telefoniga prami chiqadi. Mana masala chiqyapti, hal qilasanmi yo'qmi, bo'lmasa prezidentga aytamiz. Mana bu bizlarga yoshlarga ham berilgan. Bizani shunaqangi ochiqlikka, mana bu nimaga da'vat etib beryapsiz? Biz bemalol rahbarlar, kerak bo'lsa vazirlar bilan gaplashyamiz. Bizlar bilasizmi? Har bitta viloyatga borganingizda qarab o'tiramiz. Biz viloyat yoshlar bilan fikr almashamiz, maqtanamiz. O'y, mana viloyatimga kelganda men bunaqa gapirdim, bunaqa deydi. Biz oldingi yil, yangi yil oldi kelgan bo'lsangiz, bu yil mustaqillik oldi keldingiz. Xudo xohlasa barcha yoshlar, barcha yoshlar Siz uchun harakat qilamiz. Bizga imkoniyat berdingizmi? O'shaning samarasini ko'rsatamiz, Xudo xohlasa. Doimo sog'-salomat bo'ling. Navoiyga ko'p kelib turing. Aytadi-yu, Xudoning nazari prezidentga tushgan deydi. Sizga tushgandan keyin siz kelsangiz, bizaga ham tushadi bu yerga. Hurmatli prezident, yana bitta narsani aytmoqchimanki, Qozog'istonda o'zim singlim ta'lim olardi. Mana shu Zavodda ishga tushishida mana shu o'zini jamoasi bilan bugun birgalikda qatnashib o'tiribdi. Hurmatli prezident uni chaqirib oldik-da bu yerga ishlagi. Mana ko'r, o'zini dugonasi chaqirdi, bir-birini to'plab, hozir u Qozog'istonga ketishim niyati yo'q, endi Zarafshonda ishlaymiz deb nima qilyapti. Hurmatli prezident, yana bitta narsa aytishim kerak. Mana shu men biznes trener sifatida sizga va'da beraman, Navoiyda o'sha xotin-qizlarimiz ham, yoshlarimiz ham o'sha tadbirkorlikka o'rgatib Даже hokimlarga ham dars o'ttirgizaman oddiy nimalarga kelib. O'sha nima qilib, mana bu men uchun bir motivatsiya bo'ladi deb adashmayman. Mana shuni birinchi betiga bir imzo qo'yib bersangiz, har bitta borgan joyimda qishloqlarda ko'rsatib motivatsiya bersam. Yaxshi. Meremda kelishsak-da, men motivatsiya bo'yicha faqat qo'l qo'yishman roziman. Men shu kecha tadbirkorlarga bergan o'zimni shu qarorimga qo'shimcha qilib sizga alohida shu hamma tadbirkorlarga 100 ta tadbirkorga berdim 101 ta bo'lsa-da ertaga shu sizga kelsa qanday bo'ladi shu qo'lim ham bo'ladi boshqasi ham bo'ladi bu birinchidan ikkinchidan Merixon mana men siz bilan ikkinchi marta uchrashayotgan bo'lsam agar shijoatingizni ko'rib men Navoiy yoshlarining shijoatini menga shunday tarannum qilib mana shu hozirgi ochiqlik siyosatimizni to'g'ri tushunib Mani maqsadimda ham mana agar oxirgi intervyumda ham odamlarga oddiy tilda, jaydari tilda harakat qildim shu javob berishga. Bitta niyatim mana shuki, odamlar
kim bo'lishdan qat'ingizdan xalqni dardi bilan yashamasa biz niyatimizga yetmaymiz. Sizni jo'shqinlik bilan gapirgan gaplaringiz tagida odamlar hozir javob beryapti. Haqiqatan men aytayapman, men ham hokim bo'lganman. Bizda undaqa imkoniyat yo'q edi, biz ham xalqni qabul qilishga xohlardik. Lekin imkoniyatimiz yo'q edi, pulimiz yo'q edi, mablag'imiz yo'q edi. Hozir har bir iqtisodiyot ishlayaptiki, har bir sohada mana Anoraxon aytgandek milliard temir daftarlarda o'zida bor. Lekin mahalliy byudjetga pul paydo bo'ldi. Kim beradi bu pulni? Tadbirkor beradi. Shuning uchun yana bir marta mana shu jo'shqin fidoi bo'lib, mana shunda yonib hammaga tushuntirganingiz uchun yo'lingiz yengil, vaqtingizni kam ta'minlashing uchun men o'z nomimdan ertaga Navoiy viloyat hokimisiga bir yaxshi O'zbekistonda chiqqan mashinani mana shu mukofot Navoiy yoshlariga mukofot bilan bersak-da siz mana shu mashinada minib yoshlarni birlashtirib jo'shqin ertangi kunimizga ishontirsangiz siz meni vakilim bo'lasiz bu yerdagi. Shunday bo'la oladimi yo'qmi? Hurmatli prezident, mana uch avlod uchrashuvlari yuqorida aytingiz Sardoba dedingiz. Barcha bizani o'sha sinovlar bizani barcha millat vakillarini birlashtirlayapti. Yaqinda o'sha uch avlod nimasi bo'ldi? Tomning eng chekka qishloq. Soat 3 gacha ham tarqalmadilaring. O'sha paytda siz shunda ham telefon qildingiz. Qildim. Tursulxon Aydarbekovichga telefon qildingizda so'radingiz. Kimga? Tursulxon Aydarbekovichga. To'g'ri, Tursulxon Aydarbekovichga telefon qildim. Telefon qildingizda o'sha xalq so'radingiz. O'sha paytda biz bizni ishimiz nima? Bizni ishimiz birdan targ'ibot qilish. Ana prezident telefon qilyapti. Qozoqchalab o'zi nima qildik? Bilasizmi prezident? Tursunxon Aydarbekovichga qanaqa ishongan bo'lsangiz, viloyat hokimi bilan biz yoshlarga shunaqa ishoning, xudo xohlasa, biz samarasini ko'rsatib beramiz. Tushunarlimi? Ertaga u ham keladi, ikkita sovg'a ham keladi. Ma'qul, hammaga shuni o'zingiz mana shu jo'shqinlikdan hech qachon charchamang. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana shunday bizni yurtimizda, ko'p millatli mamlakatimizda mana shunday yoshlarni bugungi bilasizlarmi, jo'shqinligini ko'rib, men juda minnatdorman. Bitta narsani biling, ertaga mana shu hozirgi islohotlarning davomchisi 3-chi renessansni kim qiladi degan savolga agar 1-chi forumda qatnashgan bo'lsangiz, men aytganman, faqat va faqat sizlar deganman. Shuning uchun mana mukofotlar ham sizga o'zingizga buyurgan ekan. Haqiqatda Zulfiya xonimga o'xshagan mana shunday fidoi mehnatingiz bilan natijasini erishganingiz men sizdan minnatdorman va mana shunday ko'p millatli xalqimizni birlashtirib, jo'shqin bo'lib mana martlarcha qo'l ko'tarib kelib, men bilan suhbat qilganingiz bu ko'p narsadan dalolat. Biling, sizlarga ko'proq ishonaman hammadan ko'ra. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Suvni rasxodiga ko'p narsa bog'liqda, mana shu suvni hajmini hozir zamonaviy usulda qo'yganmiz. Hammasi shu yerda mujassam bo'ladi. O'zingiz aytgandek, raqamlar keyin sistemasi o'zgargan bo'lsa, yana boshqa telefonlarga qaralganda juda kam sarf qiladi. Suv ham kam, suv, elektr, kam energiya hammasi. Bu yerda bizada amyak sexi. Bu yerda reforting tabiiy gazni plus 1000 grad haroratga vodorodgacha qaytaramiz. Bundan tashqari bizada tabiiy gazni 1000 gradusda kondensa jarayonida karbon tangdirib va is gazi hosil bo'ladi. Uni biz metil detonovanin suyuqligida mahsulotimiz ham narxi baland bo'lgani uchun har vaqt biz foyda to'g'risida emas, zarar necha milliard bo'ladi deb hisoblardik. To'g'rimi yo'qmi? Hozirgi mana davlat katta ko'mak beryapti sizlarga, ana shu ko'makni orqasidan albatta foyda ko'paysa, ishonaman 1-2 sanoyilgan 6-7 million bo'ladi bu yo'l. Mening eng katta maqsadim mana shu injener texniklar hammasi mana o'zimizda tugatgan yigitlarga e'tibor berib, sekin-sekin ularga uy berish kerak. Bugun qanday?
Portlab ketishi tugatmasdi. Saligina noto'g'ri bo'lsa, u noto'g'ri bo'lsa, omil bor edi, eskirdi. Eskirgani, ammo omil bor. Bundan tashqari yana shunday holatki, zapchaslarimiz yo'q. Zavodlar yopilib ketdi. Ishlab chiqarish zapchaslar yo'q edi. Xudoga shukr, katta rahmat. Agar Nurovanovich, mana shu zavodlarga erishdik. Men haqiqatan kimiklar sulolasidan biroz olsaman. Otamni, rahmatli onamni kasbini davom ettiryapman. Именно shu kimyo sanoatida ko'rdingiz, sizni misolingizdan men sulola. Sulola bo'lishgan. Shuning uchun mana rahbarga men odirga bergan topshirig'im bir 5 yillik reja qilamiz. Qanday qilib bu kombinat bu yutuqda to'xtatishimiz kerak emas. Endi bu bo'ldi, bu mustaqillik yillarida juda ko'p xatolarga erishdik, juda uchradik, duch keldik. Endi yangi pog'ona boshlandi. Bu yangidan tug'ilgan korxona bu. O'zbekistonning yangi O'zbekiston yangi zavodi. Yangi zavod, ana shu yangi zavod. Yaponiya to'g'risida gapiryapmiz. Hozir menga xushxabar keldi. Yaponiyadagi O'takon paraolimpiya o'yinlarida dzyudo bo'yicha hamyurtimiz Uchqun Qurbonov paraolimpiya o'yinlarida oltin medalga sazovor bo'ldi. Bu g'alaba bilan hammalaringni tabriklayman. Bu haqiqiy g'alaba. Mana shu paraolimpiya dzyudomiz oltin olgani bu chakana g'alaba emas. Bu bizga ruh bag'ishlaydi, quvvat beradi, kuch beradi. Mana shu bayramimizga katta tuhfa bo'ladi va katta-katta mana shu tantana bilan ularni alohida xolos qilib olamiz. Yana bir marta tabriklayman.